Xo'p, demak 20-chi darsimizda mavzu elektr toki, ampermetr va kuchlanish va voltmetr haqida sizlar bilan ko'rib chiqaramiz bu mavzuyimizni. Xo'p, o'zi elektr toki deb nimaga aytiladi? Mana aytib qo'yibdiki, elektr toki deb vaqt birligida o'tkazgichning deyapti, ko'ndalang kesim yuzasidan oqib o'tgan zaryad miqdori elektr toki deyiladi. Xo'p, demak endi elektr tokini qanday asbobda o'lchaymiz? Ampermetrda o'lchaymiz. Mana elektr tokini o'lchovchi asbob ampermetr, mana ampermetr. Kuchlanish nima? Kuchlanishni voltmetr yordamida o'lchaymiz. Ya'ni ana shu elektr zanjiridagi kuchlanishni o'lchovchi asbobga voltmetr deyiladi. Buni ham bilib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni kuchlanish mana U harfi bilan, tok kuchi I bilan, mana Q zaryad u yerda, T bilasizlar vaqt, bu yerda A bilasizlar ish. Demak, mana shu formulalardan foydalanib sizlar bilan bu mavzuyimizni yakunlaymiz. Demak, birinchi misolga e'tiborimizni qaratamiz. Birinchi savolimizda aytilyaptiki, elektr plita spirt spiralidagi, spiralidan deyapti, elektr plitan spiralidan ekan. Hop, 10 minutda deyapti, mana shuncha elektron oqib o'tadi. Endi mana buni nechi sonligini aytib bo'lmaydi buni. Hop, o'tadi deyilyapti. Tok kuchi qanday deyilyapti? Mana zaryadlanishdagi o'rtacha elektronlar soni. Hop, endi bu yerda mana bu formuladan foydalanamiz birinchi navbatda. Hop, demak bu yerdan Q'ni topamizda, bu Q'ni mana bu Q'ning o'rniga olib borib qo'yamiz. Demak, Q teng bo'ladiki bu yerda n ko'paygan y'ga. To'g'ri, mana shu narsani mana bu yerga olib kelib qo'ysak, tok kuchi teng bo'ladi I. Hop, n ko'paygan y taqsim t ga. Demak, bu yerda bizga barchasi berilgan. Hop, n ning o'rniga mana buni yozamiz. 18 75 va ko'paytirilgan 10 ustida 19. Hop, ko'paytirilgan y. Mana y ni aytib qo'ydik, 1.6 elektr doimiysi. Ko'paygan 10 ustida -19. Hop, kulon taqsim 10 minut. 10 minut degani bilasizlar, kuni sekund o'tkazib olishimiz kerak albatta. Hop. Demak, uni 60 ga ko'paytiramiz. Shunda 600 bo'ladi. Tenglik. Hop, endi bu yerda mana bu 10 usti +19 bilan 10 usti -19 yo'q bo'lib ketadi qisqarib. Hop, natijada 18 75 ni ko'paytiraman 1.6 ga. Ko'paytirsak 3000 ga teng ekan. Demak 3000 taqsim 600. Hop, mana bu 2 ta 0, mana bu 2 ta 0 bilan ketadi. 30 ni 6 ga bo'lsak 5. Demak 5 amper tok bor ekan. Bu esa mana C javobda keltirilgan. Hop, demak ikinci savolimizda tok kuchi deb nimaga aytiladi? Tok kuchi mana formulasini ko'rib turibmizki, vaqt qatnashgan. Hop, zaryad bor. Hop, A javobni ko'radigan bo'lsak, o'tkazgichning deyapti, ko'ndalang kesimidan vaqt birligida o'tuvchi tok zaryadlarga shu tok kuchi deyiladi. Demak, bu yerda qaysi javob bo'lar ekan? Albatta A javob bo'ladi. Endi B javobni ko'radigan bo'lsak, o'tkazgich ko'ndalang kesimi yuzasi birligidan, u yerda tok edi, to'g'rimi? Tok kuchi emas edi u yerda. Bu demak bu bo'lmaydi. Hop, C javobda o'tkazgich ko'ndalang kesimidan o'tuvchi bu ham emas. Hop, D javobda o'tkazgichning sirtidan vaqt birligida o'tuvchi zaryadga teng bo'lgan fizik kattaligi bu ham emas. Demak, bu yerda faqatgina A javob to'g'ri keladi. Hop, demak A javobda o'tkazgichning ko'ndalang kesimidan vaqt birligida o'tuvchi zaryadlarga aytiladi. Hop, demak 3-chi savolimizda agar tok kuchi 0.3 amperga teng bo'lsa, 5 minut vaqt davomida deyilyapti, o'tkazgichdan qanday zaryad o'tadi? Hop, demak buni mana bu formuladan topamiz. Unga ko'ra zaryadning formulasini topamiz. Ya'ni kichkina quvchani bu teng bo'ladiki I ko'paygan T ga. Hop, endi buni o'rniga olib kelib qo'yadigan bo'lsak, hop, mana tok kuchimiz 0.3. Hop, vaqtimiz 5 minut ekan. 5 minutda albatta sekund ko'rsatib olishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun 5 ni ko'paytiramiz albatta 60 ga. Hop, 60 ni bitta nol, mana virgulni yo'qotsa, bu 3 ga, bu 5 ga va 6 ga. 6 kere 5 30. 30 ni 3 ga ko'paytirsak 90, demak 90 kulon zaryad oqib o'tar ekan. Demak, bu D javobligini bildiradi bizga.
Hop, demak 4-nji savolimizda tok kuchini o'lchovchi asbobni ko'rsating. Albatta biz bilamizki, tok kuchini ampermetr o'lchaydi. Demak, bu yerda ampermetr A javobda keltirilgan ekan. Hop, demak 5-nji savolimizda rasmda berilgan elektr sxemadan qaysi birida ampermetr deyapti rezistordan o'tayotgan tok kuchini aniqroq o'lchaydi. Hop, endi qaranglar. Mana bu birinchi holatda bu rezistordan o'tayotgan tok kuchini o'lchamaydi. Bu voltmetrdan chiqyapti-da. Bu yoqqa rezistordan o'ziga xohlagan tok o'tyapti va mana bu yerdan ham o'tyapti. Demak, bu yerda aniq buni o'lchamaydi. Endi bunda noto'g'ri holat bo'ladi. Bundachi, bunda ham noto'g'ri holat. Hop, bunda mana bunda, hop, bu yerda 3-chi holatda. Endi bunda aniq o'lchaydi. Chunki mana bu yerdan ampermetr o'lchab tokni o'tkazadi-da, keyin rezistorga o'tib ketadi. Natija nima bo'ladi? Yoki bu yoqdan ketsa ham, bu yoqdan ketsa ham, albatta shu ampermetrdan kirgan yoki chiqqan tokni bu aniq o'lchaydi. Chunki mana shu bilan bir xil bir-biriga bog'lanib turibdi zanjiri. Demak, bu yerda aniq o'lchaydigan holat bu 3-chi bo'ladi. D javob bo'lar ekan. Xo'p, demak, 6-chi savolimizda R qarshilikdan o'tayotgan tok kuchini o'lchaydishda deyapti. Ampermetr noto'g'ri ulangan sxemani ko'rsating. Xo'p, R qarshilikdan o'tayotgan tok kuchini o'lchashda shu ampermetr noto'g'ri qo'yilgan holatni ko'rsating deyilyapti. Xo'p, R qarshilik bu mana bu narsa qarshilik. Mana shunday chizish asosan shunday ko'rinishda chiziladi qarshilik. Mana bu ham qarshilik, bu ham qarshilik. Xo'p, mana bunda 100% o'lchaydi. Bu to'g'ri holat. Bunda ham to'g'ri o'lchaydi, chunki ketma-ket turibdi. Bunda ham to'g'ri o'lchaydi, ketma-ket turibdi, lekin mana bunda noto'g'ri o'lchaydi, chunki bunda parallel turibdi. Bunga aniq o'lchash uchun buni sxemasini albatta o'sha rezistordan o'tayotgan tok kuchini unga ketma-ket ulanish kerak. Demak, bu yerda xato holat bu 4-chi bo'ladi. Demak, D javob bo'lar ekan. Xo'p, demak, 7-chi savolimizda kuchlanishni o'lchovchi asbobni ko'rsating. Kuchlanishni bilamizki, biz voltmetr o'lchaydi. Demak, bu yerda voltmetr deyilgan javob mana A javobda turibdi. Demak, A javob bo'lar ekan.